mana hozir hozirgina mana yana bir xabar chiqdiki xususan qalampir live telegram kanalida oliy ta'lim muassasalarining birinchi va ikkinchi kurs talabalari darslarini masofaviy tarzda davom ettirishlari aytilmoqda yoki bo'lmasa talaba yoshlar telegram kanalida onlayn ta'lim davom ettirilishi mumkin ko'pchilik talabalarnig e'tirozlari inobatga olinib an'anaviy ta'lim boshlanish muddati o'n oltinchi fevralga ko'chirilishi mumkin yoki bo'lmasa xushnudbek telegram kanalida ham shunga o'xshash o'shash nima e, xabar chiqqan ya'ni toshkent davlat texnika universitetida an'anaviy offlayn darslarga qatnashish grafiki tasdiqlandi yani mana shu xabarlarni sharhlab bersangiz bizga rahmat e, avvalambor o'sha e, yettinchi şey fevralda offlaynni xohlamagan talaba o'n to'rtinchi fevralda ham xohlamaydi buni alohida e'tiborga olish kerak demak bugungi kunda e'lon o'sha rasmiy bayonot berildimi oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligi tomonidan kursidan qat'iy nazar barcha talabalar yettinchi fevraldan oliy ta'lim muassasalarida ta'lim jarayonida ishtirok etadi birinchi ikkinchi kurs deganda o'sha oliy ta'lim muassasalari grafigini tasdiqlaganlar bor bu yerda bitta narsani alohida e'tiborga olish kerakki hammani xabari bor birinchi ikkinchi kurslar oltmishdan ortiq oliy ta'lim muassasalarida kredit modul tizimida o'qiydi barchasida birinchi kurslar shu tizimda o'qiydi bu tizim joriy etilgandan keyin umumiy o'quv haftalari o'n besh haftaga qisqardi ya'ni bir semestrniki natijada dekabr oxirigacha semestr yakunlangan yakunlangan va ayrimlari o'sha yakuniy ya'ni attestatsiya nima semestrlarni ham topshirib bo'lgan sessiya deymiz topshirib bo'lgan o'quv jarayoni uchun ya'ni qarzdorlarni topshirish uchun bir oy muddat berilgan to'rt hafta ya'ni semestr bilan semestr o'rtasida to'rt hafta vaqt bor bu vaqtda o'sha qarzdor talabalar oliy ta'lim muassasasiga kelib topshiradi qarzlarini qarzdor bo'lmagan talabalar shundoq ham o'sha ta'tilda bo'ladi o'zlari uchun qarz va mana shu shu holatda bu yerda grafik qilinganki aynan ikkinchi semestr dars jarayoni o'sha muddatdan boshlanishi u oldindan o'quv rejada mavjud o'shaning uchun bu yerda tushunmovchilik bo'lgan deb o'ylayman lekin barcha talabalar ku'rsidan qat'iy nazar oliy ta'lim muassasalarida yettinchi fevral dushanba kunidan o'quv jarayonida ishtirok etadi amaliyotdagi talabalar amaliyotini davom ettiradi agar ikkinchi semestri o'sha o'n to'rtinchi yoki yigirmanchi fevraldan belgilangan bo'lsa o'sha muddatlarda o'quv jarayoni davom etadi lekin umumiy tartib yettinchi fevraldan